Rashk nima? Bu yaxshi narsami, yomon narsami? Rashk qilmagan erkak erkakmi? Dayus bo'ladi u. Dayus kimdi? Ayolini begona erkaklardan qizg'anmaydigan, rashk kelmaydigan. Bu g'ayurlik, rashk degan narsa. Assalomu alaykum aziz birodarlar. Ushbu Ka'batulloh ko'rinishidagi islomiy hadiyalarimizni yaqinlaringiz uchun tavsiya etaman. Xohlovchilar uchun ushbu ko'rinishdagi sovg'alarimiz ham bor. Ushbu qutilarimizda Qur'oni Karim tak qismida hamda joy namoz, mushkambar, tasbih, zamzam sularigacha bor. Eng asosiysi, arab tilini yaxshi o'zlashtira olmagan birodarlarimiz uchun Qur'oni Karimning kiril tili o'qilishi ham berilgan. Bu orqali siz Qur'oni Karimni ham arabchada, ham o'zbekchada bemalol o'qishingiz mumkin. Ota-onangiz uchun maxsus tayyorlangan sovg'alarimiz ham bor. Eng asosiysi, ushbu sovg'alarimizni O'zbekiston hamda Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Buyurtma berish uchun quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqing. Biz sizning xonadoningizgacha inshaalloh yetkazib beramiz. Oysha onamiz yashagan uyini sifati. Hammamizga ma'lum, Payg'ambar alayhisalomning ayollarini uylari Rasulullohning masjidini devoriga yopishtirib tashqari tomondan qurilgan kichkina-kichkina xonalar edi. Xususan Oysha onamizning uyi devorlari g'ishtdan, shifti xurmo shoxlaridan, bu xonani yeri esa mayda toshlar bilan to'shalgan edi. Mana shu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yashagan xonasi. Mana shu Oysha binti Abi Bakr roziyallohu anhuning yashagan hujrasi. Bu hujra shunaqa kichkina bo'lganki, ikki kishi bu yerda bir bemalol huzur qilib sig'adigan emas edi. Agar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namoz o'qiyotgan bo'lsa xonasida, Oysha onamiz yotib olgan bo'lsa, sajda qilgani joy bo'lmas edi. Faras qilinglar-da qanchalik keng bu uy, qanchalik tor bu uy. Qaysi birimizning uyimiz mana shu darajada? Yo'g'imizda 3 ta xona bor. Agar bitta xonada yashasak ham xonamiz kengki, hech kimga namoz o'qish harakat qilmaydi. Lekin mana shu xonadan birodarlar saodat bilan to'lib toshgan. Chunki bu buyuk insonlar saodatni qalbidan, iymonidan, islomidan, Allohga bo'lgan itoatidan qidirgan. Bizning zamonimizda edaqa uyini kafiliyu, uyini shiftini bir takis qavat qilishligu, dunyoda keng qilishlikdan istamagan. Avvalgilarda mana shu dunyo keng bo'lsa ham saodatli bo'lavergan, tor bo'lsa ham saodatli bo'lavergan, o'lchov bitta bo'lgan, iymon bo'lgan. Shu kamtaronlik uyda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Oysha onamiz bilan turmush kechirdi. Bu oilaviy hayot birodarlar o'zaro hurmat, ikrom, mehr muhabbat bilan to'lib toshdi. Bu kichkina xonada qurilgan oiladagi er-xotin bu oilani er-xotini birodarlar bir-biriga Allohga bo'lgan iymon asosida muomala qilardi. Har bitta qilayotgan ishini Allohga bo'lgan toat ustiga qurishgan edi. O'shuning uchun hayoti farovon saodatli bo'ldi. Qancha hashamatli dang'illama uylar bor. Bu uyda yashayotgan oilalarni bir-biri bilan qiladigan aloqasi iymon ustida bo'lmaganligi uchun ularda saodatni topayotganligini ko'rasiz. Shuning uchun qaytarib aytamiz birodarlar. Haqiqiy saodatli hayot pulga bog'liq emas. Er-xotin o'rtasidagi bir-biriga bo'lgan mehr, iymoniy aloqaga bog'liq. Agar shunday oila qura olsanglar, yigitlar kelajakda albatta saodatli bo'lasizlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bir necha ayollari bo'lgan. Endi tabiiyki, bu kundoshlarning o'rtasida nima bo'ladi? Rashq bo'ladi, g'ayurlik bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mana shu oilalarining ichida Oysha onamizning manzilati, makonati juda ham ulug' edi. Hamma odamlar Oysha onamizning xonadoniga ko'z tikardi. Chunki Siddiqning qizi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning eng yaxshi ko'rgan ayoli. Albatta bu narsa kundoshlariga ham albatta nima qilardi? Ta'sir qilardi. Xo'p, g'ayurlik, rashq nima? Bu yaxshi narsami, yomon narsami?
İnsonda tabiatıda, her bir insonda tabiatıda mana şu gayurlik, rashq bor. Bu sıfat insonni foydasiga ham ishlashi mumkin, insonni zarariga ham ishlashi mumkin. Bu sıfat yomon emas, yaxshi emas. İnsan özünü ixtiyorida, onu yaxshilikka ishlatish yoki yomonlikka ishlatish. Rashq qilmagan erkak erkakmi? Dayus bo'ladi u. Dayus kimdi? Ayolini begona erkaklardan qizg'anmaydigan, rashq kelmaydigan. Bu g'ayurlik, rashq degan narsa kishini oxirat ishlarida boshqalar bilan musobaqalashlikka olib borsa, mana shu insonning fazilatini ko'taradi. Agar dunyo ishida boshqalardan qop ketayotganligiga g'ayurligi kelib, rashq kelib turib, dunyo maydoniga agar olib keladigan bo'lsa, bu sifat insonni halok qiladi. Agar oxirat ishida insonning g'ayurligi tutsa, bu Mahmud maqtovga loyiq g'ayrat deyiladi. Ammo agar dunyo ishida musobaqalashlikka tortadigan bo'lsa, bu g'ayurlik mazmum, yomon g'ayurlik deyiladi. Demek bu g'ayurlik degani, rashq degan sifat yaxshi yo'lga ishlatilsa, insonni yuqoriga ko'taradigan narvon bo'ladi. Agar dunyo matosida dunyo maydoniga tortib qo'yadigan bo'lsa musobaqalashlikda, insonni halokatga olib tushib ketadigan asbob bo'ladi. G'ayurlik har bitta insonda bor. Erkakmi, ayolmi farqsiz. Ammo ayollarda bu g'ayurlik erkaklardagidan ko'ra ko'proq ko'zga tashlanadi. Masalan, qancha qori ukalarimiz bor. Qaysidir oshnasi 30 bora Qur'on yodlabdi degan gapni eshitib turib, ichidan g'ayurligi kelib, men qop ketamanmi deb turib, shu sabab, shu g'ayurlik sabab Qur'on yodlab olgan bo'ladi. Qara dedi ona oshnam dedi, 2 bora Qur'on yodlabdi mana shu Ramazonda dedi. Desa hali o'g'il bolaga nima kirib qoladi ichiga? O't kirib qoladi. Nimaga men qop ketishim kerak dedi. Yana kimdir? Savobli amallarda o'zib ketayotganini ko'rib turib, kimdir yana o'zini savobli amalga uradi. Demek hozir aytdik, inson mana shu g'ayurligini to'g'ri yo'lga bursa, najotga yetadi. Agar noto'g'ri yo'lga buradigan bo'lsa, halokatga yetadi. Masalan, bir odam boy odam mahallasidagi har bitta bir kambag'alni uyiga Ramazonda bir qopdan un tarqatibdi desa, haligi odam sizdan puli ko'p emas. Bilasiz, sizning pulingiz ko'p undan. Nimaga o'qiganda men qila olmayman deysiz? G'ayurligi sizni savobli ish qilgan deydi. Yana bittasi Ramazon oyida mahalladagi miskinlarga bir tonadan ko'mir tushib beribdi qishga degan gapni eshitdingiz. Buni ham pul olasiz sizdan. Bundan pulingiz ko'p sizga. Nimaga men qila olmayman deysiz? Shu g'ayurlik sizni amalga turtiydi. Xulosa birodarlar, xulosa g'ayurlik insonni yo halokatga yo najotga yetaklaydi. Endi zamonamizda odamlar birini ikkinchisidan puli oz bo'lib qolayotganligi uchun g'ayurligi keladi. Yaqulu ahlaktu mala lubada ayahsabu allam yarahu ahad. U maqtanib juda ko'p molu dunyoni sarf qilib qo'ydim deb. U o'zini riyokorlik bilan molu dunyo savrayotgan paytida hech kim ko'rmaganda o'ylaydimi? Va rahmatu robbika khayrun mimma yajma'un. Parvardigoringizning rahmati esa ular to'playdigan molu dunyodan afzal. Demak biz kimga qarab turib g'ayurligimiz kelishligi kerak. Xayrli ishlarda bizdan o'zib ketayotgan birodarlarimizga qarab g'ayurligimiz kelishi kerak va ulardan o'zishlikka harakat qilishimiz kerak. Dunyo matohida qolib ketayotganimizga g'ayurligimiz kelmasligi kerak. Dunyo ishlarida sizdan o'tib ketayotgan odamga nisbatan g'ayurligingiz kelishi sizni hasadgo'ylikka olib qo'yadi. Oxirat ishlarda sizdan o'tib ketayotgan odamni ko'rib turib g'ayurligingiz kelishi havasingizni oshiradi. Va fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Alloh taolo aytadi: "Bas musobaqalashadigan odamlar bo'lsa, mana shu oxirat ishlarida musobaqalashsin. Bas amal qilguvchilar mana shunday mangu baxt saodatga yetaklaydigan amalda bir-birlanmaqsin, bahslashsin, amal qilsin." Rashq xususida, g'ayurlik xususida. Ayol kishi albatta erini rashq qiladi, qizg'anadi. Agar rashq qilmasa, er bu xotinni yaxshi ko'rmay qo'yadi. Demak, er nimaga yaxshi ko'radi ayolini?
Çünkü ayolu bu erini yaxşı görgeni için rashk qiladi. Ayol yaxşı görədi. Şunga binoan er ham yaxşı görədi. Erkek kişi birodarlar ayolini rashk qilganligini ba'zida ko'tara olmaydi. Oysha roziyallohu anhoning payg'ambarimizni qalbidan egallagan o'rni. Rasululloh Oysha onamizga uylandi. Oysha onamiz Abu Bakr Siddiqning qizi. Abu Bakr Rasulullohga eng yaqin kishi, Rasululloh eng yaxshi ko'rgan sahobasi. Endi mana shu sahobasining qiziga uylandi. Oysha onamiz xushyor, aqlli, fahm farosatli, chuqur mulohazali ayol edi. Hamma musulmonlarning ko'zi shu Oysha onamizning xonadoniga qaraydi. Endi boshqa musulmon onalarini, boshqa onalarimizni, payg'ambarimizning boshqa ayollarini rashq kelardi. Bu tabiiy hol. Payg'ambarimiz aytadi mana shu xususda: Allohumma hada qasmi fima amlik fala talumni fima tamlik wala amlik. Parvardigoro, payg'ambarimiz bir narsani bo'lib taqsim qilgan bo'lsa, aytar edi: Parvardigor, bu mening taqsimim, qo'limdan kelgan adolatli taqsim shu. Sen qodir bo'lgan narsada men qodir bo'lmasam, meni ma'lumot qilma. Men senga adolat qila olmayman. Qo'limdan kelgan adolat shu dedi. Siz bilan biz birodarlar farzandlarimiz va ayollarimiz o'rtasida adolat qilishlikka buyurilganmiz. Qo'limizdan kelganicha. Ammo biz mutlaq adolat qila olmaymiz. Chunki bizning qo'limizdan kelmaydi. Harakat qilishimiz kerak xolos. Toqatimiz yetmaydi. Uddala olmaymiz. 4-5 ta bolangiz bor. Hammasi sizning bolangiz. Ammo bittasini ko'proq yaxshi ko'rasiz. Kattasidir, kichigidir, iloji yo'q. Bunga gunohkor bo'lmaydi. Qachon gunohkor bo'ladi ota? Shu muhabbatni bildirib boshqa bolalarni yerga urib, boyga yaxshi ko'rganini ko'taradigan bo'lsa. Demak, ota bolalarning ichidan bittasini ko'proq yaxshi ko'rsa yoki erkak ayollardan bittasini ko'proq yaxshi ko'rsa, bunga gunohkor emas, chunki qalb Allohning qo'lida. Lekin buni muomalada bildirib qo'ymaslik kerak bo'ladi. Sahih Buxoriydan keltiriladi. Hashom ibn Urva o'zining otasidan rivoyat qiladi. Oysha onamiz aytadilar: Payg'ambar alayhisalomning ayollari ikki guruhga bo'linib olishgan edi. Birinchi guruhda bitta Oysha onamiz, Hafsa, Umar ibn Xattobning qizi, Sofiya bint Hayy ibn Ahtab va Savdo onalarimiz bor edi. Ikkinchi guruhda Ummu Saloma va qolgan ayollari. Payg'ambar alayhisalomga agar odamlar, sahobalar hadiya kirgizishmoqchi bo'lsa, hadiyalarini Oysha onamiz bilan payg'ambarimiz birga bo'ladigan kunda kirgizishar edi. Bugun bermoqchi bo'lsa ushlab turar edi. Ertaga ham bermaydi, indiga ham bermaydi. Oysha onamizga qachon payg'ambarimizga kiradigan navbat bo'ladi? Rasulullohga kirgizishadi-da. Endi bu xayriyat kim uyiga kiryapti? Oysha onamizni. Mana shu narsani ko'rib turib ham payg'ambarimizni boshqa ayollarini rashq keldi. Ikkinchi guruhdagi ayollarda endi. Ular Ummu Saloma onamizga kelib: "Ey Ummu Saloma, odamlar hadiyalarini payg'ambarimizga beradigan hadiyalarni faqat Oyishani navbat kelgan kunda kirgizyapti. Biz ham Oyisha ko'rganda yaxshilikni ko'rishni xolaymiz, xayriyatni. Siz borib payg'ambarimizga ayting, Rasululloh buyursin odamlarga. To'g'ri kelgan kunda beraversin. Payg'ambarimiz buyursin ularga, shu narsani ayting" deb payg'ambarimiz oldiga Ummu Saloma onamizni kiritishdi. Ummu Saloma onamizni yoshi bilasizlar, boshqa ayollardan kattaroq edi. Ummu Saloma onamiz bu qolgan ayollarning so'zini Rasulullohga yetkizdi. Rasululloh Ummu Salomadan bu gapni eshittirib, yuzini shunday teskari qildi. Xohlamadi eshitishlikni. Payg'ambarimizga ikkinchi marta gapirdi. Rasululloh yana yuzini burib oldi. Ikki marta yuzini burib oldi. Birodarlar, payg'ambarimiz ayollari hammasi o'zlari mustaqima, pokiza, iymonli, e'tiqodli ayollar, lekin ular ham ayolda baribir. Ularda ham biz aytayotgan rashq, g'ayrulik degan sifat albatta bor. Mana payg'ambarimiz, mana Oysha onamiz o'zini aytaylik. Kunlarda birida payg'ambarimiz Oysha onamizni uyda turganda Sofiya binti Hayy ibn Ahtab, payg'ambarimizning yahudiy ayoli. Mana shu Sofiya onamiz bir taomni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam olmasiga kirgizdi uyga. Oysha onamiz uyda turganda. Oysha onamiz bu ovqat kundoshidan kirganini bilgandan keyin ko'tarib yerga chopdi. Nimaga kirgizadi? Men bilan bo'lgan kechada yoki men bilan bo'lgan kunda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xotinining tabiatini biladi. Nima qildi?
onalarda g'azabi keldi da, rashq keldi da, onalarda g'azabi rashq keldi da deb qo'ydi. 3-chi marta Ummu Saloma onamiz so'zini qaytardi. Nima dedi? Sizni ayollaringiz sizdan adolat qilishingizni so'ranishyapti dedi. 3-chi marta aytganidan keyin Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam: "Ey Ummu Saloma, Oyishani gapirib menga azor bermang" dedi. Nozik nuqta. La tatamannu ma faddalallohu bihi ba'dakum ala ba'd. Alloh taolo aytadi Qur'onda, Niso surasida. Alloh biron ne'mat bilan biringizni biringizdan ortiq qilib qo'ygan bo'lsa, sizlar uni hasad, adovat bilan orzu qilmanglar. Alloh taolo hamma ishi mutlaq adolatli. Adolati mutlaq. Hamma ishida hikmati bor. Alloh taolo bir bandaga bir narsa bergan bo'lsa, sizda yo'q bo'lgan narsani unga hasad qilmaslik kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz aytdilar: "Ey Ummu Saloma" dedi. "Oyisha haqida gapirib menga azor bermang" dedi. Diqqat qilinglar. Sizlarning oralaringizda faqatgina Oyishaning choyshabida bo'lganimda menga vahiy nozil bo'lgan dedi. Sizlarning oralaringizda faqat Oyishaning choyshabida bo'lganimda menga vahiy nozil bo'lgan. Hamma ayollar bilan billa bo'lganda vahiy tushmagan ekan. Faqatgina Oyisha onamizni to'shagida billa o'tirganda vahiy tushgan ekan. Mana shu narsa ham Oyisha onamiz roziyallohu anhoni boshqa ayollardan darajasini ko'taradi. Oyisha onamiz payg'ambarimizga eng yaqin ayol edi va Allohning kitobini eng bilimdoni bo'lgan edi. Birodarlar, bir kishi mehnat qiladi. Umrini sarflaydi, uxlamaydi, molini sarflaydi Allohning yo'lida, umrini, vaqtini sarflaydi-da, Alloh bunga bir narsani boshqalardan ko'ra ko'proq berib qo'yadi. Shu odamni zikri ko'tariladi, ishi yuksaladi. Unga hasad qilishni kerak emas. U mana shu narsaga loyiq ish qildi, Alloh taolo berdi unga. Sen ham shu ishni qil. Shu odamni qilgan solih ishlarini takrorla. Mana shu odam bosib o'tgan har bitta qadamda bosib o't, senga ham beradi Alloh. Uni sharafiga so'z tekizish kerak emas, gap gapirishlik kerak emas. Ishini bekorchilikka chiqarmaslik kerak. Agar senda yo'q xayriyat birovlarda bor bo'lsa, demak Alloh taolo o'zi xohlagan bandasiga xohlagan narsasini berar ekan. Hasad qilib bo'lmaydi. Alloh taolo o'zi xohlagan bandasiga beradi. Odob chegarasida tursang bo'ldi, senga ham beradi. Ummahatul mu'minin birinchi qilgan harakatida natijaga erisha olmadi. Oyisha onamiz ishi xususida. Endi ikkinchi marta harakat qilib ko'rishdi. Bu safar payg'ambarimizning qizi Fatima onamizga kiritishdi. Fatima onamiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga bo'yaga ayollarining nomidan elchi bo'lib keldi. Fatima onamiz kirganligini Oyisha onamiz o'zi rivoyat qiladi. Fatima Rasulullohning huzuriga kirishlikka ruxsat so'radi. Oyisha onamiz uyida. Rasululloh yon boshlab yotgandilar, izn berdi. Fatima onamiz kirdi. Otasiga qarab turib: "Yo Rasululloh, meni sizga oldingizga ayollaringiz yuborishdi. Ular sizdan Abi Quhofaning qizini ish haqida adolat qilishingizni so'ramoqdalar" dedi. Oyisha onamiz rivoyat qilyapti: "Men jim turibman" dedi Oyisha onamiz. Rasululloh Fatima onamizga qarab: "Ey qizim, axir siz men yaxshi ko'rgan narsani yaxshi ko'rmaysizmi?" dedi. "Ha, payg'ambarimiz adolat qiladi. Adolat qiladi. Qodir bo'lganicha adolat qiladi. Bir arobiy keldi payg'ambarimiz bir o'ljani taqsim qilganda, Muhammad bu ish bilan adolat qilmadi" dedi. "Ey Muhammad, adolat qil" dedi. Rasulullohga aytibdi: "Adolat qilmading, adolat qil." Shunda payg'ambarimiz: "Voy hak. Man ya'dil idza lam a'dil." Senga voy bo'lsin. Agar men adolat qilmasam, kim adolat qiladi dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdagi adolatli biror ish qila oladimi? Yo'q. Biz toqatimizdan oshcha narsaga birodarlar taklif qilinmaymiz. Bir inson bo'ladi, odobli, axloqli, fahm farosatli bo'ladi. Bunaqa odamni odamlar o'z-o'zidan yaxshi ko'raveradi. Yana bitta odam bo'ladi, tili zahar bo'ladi. Uni oldiga odamlar kelishdan bezib turadi. Bularni insonda tabiati ularga yaxshilik qilganda yaxshi ko'radi. Ularga yomonlik qilganda yomon ko'radi. Bir odam doim tanqid qilaversa sizni. Gapingizni bo'laversa, ishingizdan ayb topaversa, yana keyin meni yaxshi ko'radi deb kutsa, to'g'ri bo'ladimi shu odam sizga? Yana bir odam bor, odobli, axloqli, shirin so'z, gapingizni bo'lmaydi, xizmatingizda turadi. U xolamasa ham uni nima qilasiz siz? Yaxshi ko'raverasiz. Birodalar, biz adolat qilishlik qo'limizdan kelganicha harakat qilamiz, ammo mutlaq adolatni qila olmaymiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qiziga: "Ey qizim, axir siz
Men yaxshi ko'rgan narsani yaxshi ko'rmaysizmi dedi. Ha dedi Fatima onamiz. Shunda payg'ambarimiz buni yaxshi ko'ring dedi. Kimi? Oysha onamiz roziyallohu. Buni yaxshi ko'ring dedi. Bu Fatima onamiz qaytib keldi-da eshitganlarni aytib berdi. Hech narsa qilmayapsiz-u deydi. Yo'q-da ayollar. Yana borib anaqa deng dedi bo'ldi. Allohga qasam qaytib borib gapirmayman bu to'g'ri dedi. Demek odamlar bor, birodarlar, o'zini noqis aqli bilan odamlarni g'ibat qilib, aziyat yetkizib, ularni dillarini ortib turib yana muhabbatini umid qiladi. Agar bunaqa odamlar odamlarni qalbini muhabbatini qozonmoqchi bo'lsa, ularga yaxshilik qilsin. Diqqat. Komil insonlar insonlarning qalblarini egallaydi. Quvvatli insonlar faqat insonlarning bo'yinlarini egallaydi. Bu ikkala insonning o'rtasidagi farq osmon bilan yerchalik. Chunki bo'ynini kuchi bilan ushlab turgan odam, kuchi bilan egallab turgan odam quvvatdan qolganda tepalashib yuboradi buni. Ammo qalblarning muhabbatini qozongan kishini bu odam o'lib ketgandan keyin ham yaxshi ko'rishaveradi. Aqulu qavli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.